Seshanbadan chorshanbaga o'tar kechasi O'zbekiston osmonida oy tutilishini qisman kuzatish mumkin bo'ladi. Oy tutilishini respublikamizning barcha hududlarida kuzatish imkoni bor. Bu jarayon Toshkent vaqti bilan tungi soat 1:01 da boshlanadi. Yer soyasi oy diskini asta-sekin yopa boshlaydi. Soat 2:30 da esa oy tutilishining maksimal fazasi boshlanadi. Yer soyasi oyning 66% qismini yopib qo'yadi. Quyosh tutilishidan farqli o'laroq oy tutilish davomida g'oyib bo'lmaydi, faqat uning rangi qizil jigarrang ko'rinishga kiradi xolos. Soqol va sochlaringiz o'smay qolgan bo'lsa, endi bu muammoingizni Minoxidil bilan hal qiling. Minoxidil sinalgan, toza va albatta ishonchli mahsulotni barcha soqoli chiqmagan yigitlar va sochi to'kilgan erkak va ayollarga tavsiya qilamiz. Zakaz qilish uchun shu raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Moskva, Sankt-Peterburg va Toshkentda tovarni qo'lingizga olganingizdan so'ng pulini berasiz. Bizda shuningdek 1 oyda 10-15 kg semirtiradigan, 2 oyda 15-20 kg ozdiradigan, 25 yoshgacha bo'y o'stiradigan, varikoz, psoriaz va qorindagi gijjalarni 100% yo'qotadigan mahsulotlar ham bor. Sofsavdo.ru ishonchli hamkor.